İki xil toifaga bo'linadi xodimlar. Любой kompaniyada har bir kelgan xodim ikkita narsaga xizmat qiladi. Birinchi toifa xodimlaringiz daromadni ko'paytirishiga olib keladi. Ya'ni sotuv bilan shug'ullanadi. Bu toifadagi xodimlarga maksimalni motivatsiyani o'sha sotganiga bog'lab berishingiz kerak. Prixod qancha ko'p qilsang, senga shuncha ko'p bo'ladi degan motivatsiyani berishingiz kerak. İkinci toifadagi odamlar xarajatingizni kamaytirishga xizmat qiladigan odamlar. Finansiy kontrol deydi. Moliyaviy sizni nima qiladi? Masxodlaringizni kontrol qilib beradigan. Moliyaviy nazorat. Endi bu toifadagi odamlarga qancha xarajatni kamaytirsang, shuncha bonus bo'ladi deb xarajatni kamaytirishiga qaratilgan motivatsiya qo'yib berishingiz kerak. Misol uchun finansist nima qiladi? Sebestoimost kamayishiga, transport xarajati kamayishiga, anuni kamayishiga o'ylash kerak. Nima qilsam arenda kamayadi, nima qilsam sebestoim tushadi, nima qilsam o'sha logistika yana ham arzonga tushadi degan sizga maksimalni xarajatlarni kamaytirishiga fokus qilib ishlash kerak. Ya'ni qo'yotgan xarajatingni yana sifatga ta'sir qilmagan holatda, mahsulot sifatiga ta'sir qilmadi, xarajatni kamaytira olsa, o'sha chastadan senga bonus beraman degan motivatsiya yo'lga qo'yish kerak-da. Keyin nima qiladi? Ha? Shunaqa beradi, shunaqa. Shunaqa bo'lsa, siz foydangiz ko'payadi. Nimaga? Biznes nimadan iborat? Daromad minus xarajat foyda. Bu tizim sizni foydangizni oshirishga harakat qiladi. Bu kategoriya siz xarajatingizni kamayishiga olib keladi. Natijada sizni foydangiz ko'p bo'ladi. Yo'q, o'sha odam nima qilib beradi bu mavzuga? Daromadni oshirib berishga xizmat keladi. Foydani konsekvensiyasi foyda ochadi. Konsekvensiyasi foydangiz oshadi. Qanday qilib deyapti? Qanaqa qilib? Nima qilib beradi? Har doim bo'lib turgan. Mana qarang. Mana har doim bo'lib turgan xarajat. Mana shuni ishlab chiqarishiga 1000 so'm sarflanayotdi. Endi texnolog ishi buni ko'p sotilishga javobgar emas u. Texnologni finansisi ishi nima qilsam sifat qoladi-yu, lekin 950 so'mga tushi ustida o'ylash kerak. Siz 1000 so'm sotib olasiz. O'zi 1.5 ming sotib olasiz, lekin sizga 1000 so'm tushyotdi. Siz texnolog, finansist, o'sha buxgalter hammasi o'tirdida etiketkani boshqa masalan bitta anodan olyotdi, boshqa joydan olsak buni arzonroq qilib berar ekan, dizayn o'sha holatda. Mana bu krishkani bu kompaniyadan emas, bundan olsak, optim olsak, rashotlarni qilsak, bu bungizga bunga tushar ekan deydi-da, yoki abonementni hozir mana bu abonementni olib kelamiz, bunda 1000 taga chiqarayotgan bo'lsak, xuddi shu holatdagi hozir yangi abonement chiqqan ekan, bu bilan ishlab chiqarsak 2000 ta chiqarar ekan, lekin quvvat, sarf xarajat o'sha qolar ekan degan narsalar haqida o'ylaydi. Optimizatsiya, xarajatni optimallashtirish deydi bu narsani. Tushunasizmi? Hozir deydi, misol uchun arendaga 1000 dollar beramiz. U ustida o'ylash kerak. Nima qilsam arendani kamaytiraman? Boshqa joyga arendaga olamanmi yoki outsourcega beramanmi? Yoki bo'lmasa bo'lib-bo'lib arenda qilamanmi? O'ylaydi, tushunasizmi? Addelni har bir narsani addelni saqlab arenda qilishim kerakmi? O'sha xatiya bir 1000 dollar arendangizni 900 dollarga tushirib bersa, sizga 100 dollar qoldimi? Siz aytasiz, 100 dollar qoldirsang, senga 10% senga, 90 sizga foydaga qoldi, lekin unga ham nima qildingiz motivatsiyani? O'zidan chiqarib berdingiz. Endi sotuv qismiga naborot, qancha ko'p sotsang, misol 100 million sotsang, ma'muncha 200 million sotsang, ma'muncha endi sotuvga maksimalni fokus qildiraz, ya'ni daromadni oshiradi sizga. Sotuvchilar, sotuv menejerlari, komerski direktorlar mana bu chastda o'tiradi. Buxgalter, finansist, texnolog, qorovul, nima deydi, zavsklad yordamchilari mana bu chastda o'tiradi.